Bir ona aytyapti. Men bir kuni erimni bir gapidan xafa bo'ldim. Keyin so'yindim, deydi. Erim menga qarab turib aytdi. Farzand dunyoga keldi, farzandning chiroyliligidan, uni qiliqlaridan ikkovimiz tong ottiramiz, deydi. Ustida tomosha qilib o'tirib tong ottiramiz, deydi. Bolamiz chiroyli qiliqlar qiladi, deydi. Keyin sekin sekin bolalar bolamizni tili chiqdi, deydi. Sekin sekin oyog'i chiqdi, deydi. Bolamiz yuradigan bo'lib qoldi, deydi. Keyin bir kuni bolam aqli yetmasdan meni so'kib yubordi, deydi. Hali ayol aytyapti. O'sha paytda erim haligi bolamni, "Ey, onangni xafa qiladigan bo'lsang, seni bola qilmayman", dedi, deydi. O'sha paytda men erimga qarab turib, "Hay, bu yosh bola, nimaga yosh bola unaqa deysiz? Tek qo'ying, bu kichkinada", dedim, deydi. Oradan 15 yil o'tdi, deydi. 20 yoshga kirganda haligi bolam menga "Siz nimani bilasiz?" deb chiqib ketdi, deydi. O'shanda erimga bir qaradim, atrofimda boshqa himoyachi yo'q. 15 yil avval bolam 5 yoshida meni so'kib, menga qo'lini siltaganda, otasi tarbiya qilaman deganda aralashib qo'yuvdim. 20 yoshda stolni urib turib, "Ey ona, siz nimani bilasiz?" deb chiqib ketganda, atrofimda himoyachini ko'rmay erimga shunday qarasam, yerga qarab turib shunday dedi, deydi. Qarang. Nima deb o'ylaysizlar? Aslida bu ayolga bunday deyish kerak edi. Mana shu o'zing ekkan meva. O 5 yoshida so'kkanida aralashgansan, endi o'zing ko'r, deyish kerakmidi? Shuni demabdi. Hali ayol aytadi, erimga qarab tursam, qo'limni ushlab turib onasi bizni oramizni bo'lgan, ya'ni er xotin birga yotadi-yu, bola kelganda ora ayriladi. Bizni oramizni bo'lgan, seni mendan uzoqlashtirgan. Ya'ni kechasi bola bilan ovora bo'ladi, bolani ovqatda kiri bilan uzoqlashadi-yu. Qarang, gapni qarang. Ey xotin, bizni oramizni bo'lgan, oramizni uzoqlashtirgan, sen bilan meni xafa qilgan. Ertaga uylanib xotinni qo'yniga kirib ketadigan, farzandli bo'lsa bolam deb sen bilan meni qaramay qo'yadigan odam uchun kuyasanmi? Senga men, menga sen keraksan. O'zingni ehtiyot qil, dedi. Aytish kerak edi, o'zingni qilig'ing deyish kerak edi. Ammo deyapti, haligi ayol aytyapti. Qarang, adabiyotda yozyapti. Erim menga tasalli berib, bu yog'iga sen menga, men senga kerak. Bir-birimizga suyanib o'tamiz. Xafa bo'lma, dedi, deydi. Tushunib yetdimki, farzanddan ham ko'ra ko'proq erim menga himoyachi ekan, erimga suyanaman ekan. Ilohim, farzandlarimiz noqobil bo'lmasin. Ilohim, umid bilan tarbiya qilib o'stirgan qiz farzandlarimiz munosib joylarga turmushga chiqsin. Turmushda xorlanmasin. Turmushda aziz bo'lsin. O'sha xonadonlarda bizlarga rahmat olib